Assalomu alaykum. Tikuvchi va tikuvchilik qiziqadigan aziz insonlar. Sizlar bilan bugun Andijon tikuv mashinalari narxlari bilan tanishtirib o'taman. Yangi va рабочий. Bugun videomizni boshida Dison to'g'richoki yaxshi holatda, рабочий, garantiyasi 1 yil beriladi. Доставка xizmatlarimiz mavjud. Holatini mana ko'rishinglar mumkin. Ideal holatda, ishlatishga tayyor. Hamma yog'ini beramiz, ishlatib, ko'rsatib. Narxi 190 dollar. Jaki распашонка, yangi коробка, yangi model, W lar bilan hamma yog'i bir xil. Mana ko'rishinglar mumkin. Ustollari bor buni. Поставка ustollari bilan beramiz. Qo'shimchasiga o'zini запчасть lari bo'ladi yangi коробка ning ichida. Buni narxi 620 dollar. Bu keyin 2 в 1. Bu yerini bo'shatib turib, beka qilib ishlatsa ham bo'laveradi. Jaki H1imiz yangi коробка, narxi 260 dollar. Sifatli, arzonchiroq to'g'richok. Jak F4imiz holati ideal holatda, arzonchiroq Jak tikuv mashinasini istayotganlar uchun juda ham qulay. Narxi ham hamyonbop. Holatini ko'rishlar mumkin. Ustolda qirilgan, shilingan joylar yo'q deyarli. Доставка xizmatimiz ham bor. 1 yil kafolatini beramiz, рабочий bo'lsa ham. Narxi 210 dollar. W4 beka holatda, buni распашонка qilib beraveramiz ham. Narxi 350 dollar. Ideal holatda. Buni yangi коробка si 630 dollar. Bayo GT 500, Baoyo. Bayo emas, Baoyo bu. Buni narxi 280 dollar. Holati yaxshi. Распашонка holatda hozir. Jak 904 avtomat overlock, ikki dona mavjud. Juda ham hamyonbop narxda, hamma yo'q четко ishlaydi, tayyor, ishlatilgan holatda. Mana, рабочий bu. Рабочий bo'lsa ham, bir kafolat beramiz bunga. Narxi 280 dollar. Bu yerda yana Jaki F8 yangi коробка overlock, narxi 380 dollar. Jakiki overlockimiz shu oyni oxirigacha aksiya cho'zildi yana, ya'ni mayda oxirigacha aksiyamiz cho'zildi. Narxi 250 dollar to'g'richok, 250 dollar overlockini qilib beramiz, 220 dollar to'g'richokini qilib beramiz. Bu yangi коробка, 3 yil kafolati bor. Andijon bo'ylab доставка miz mutlaq bepul. GMC to'g'richakimiz narxi 200 dollar, yangi коробка. Jaku to'g'richakimiz, arzonchiroq to'g'richak istab yurganlar uchun, yangi коробка 185 dollar aksiyada. Jaku чистка ligimiz narxi 240 dollar, чистка li, o'zi ip uzadi. Jexi avtomat to'g'richok, narxi 280 dollar. Jexi полный avtomat to'g'richok, 9 xil choki ham bor. Narxi 320 dollar. Ko'pchilik шагающий so'rabdi, чётко katta шагающий dan bormi debdi. Mana, bizda yangi коробка чётко katta шагающий larimiz bor. Mana, holatini ko'rishinglar mumkin. Yangi коробка, buni o'zinglar oldinglarda yangi коробка ochib beramiz. Просто bu vitrinaga terilgan. Narxi 380 dollar. Sifati lekin zo'r ancha. Чехол, полик va divanlarni bemalol tika oladi. Размер i 12 lik, 1,2 millimetrda choki chiqaveradi. Bu yerdan bu yergacha masofasi 33,5 santimetr. Bemalol katta объём larda ish qilaveradi. 3 yil kafolat beramiz, dastlabki xizmatimiz bepul bunda ham. Ruyan to'g'richokimiz sifatli, ancha sifatli bo'lgan to'g'richok, narxi 220 dollar. Yangi коробка, 3 yil kafolat. Brus Erator, arzonchiroq avtomat to'g'richak istab yurganlar uchun, holatlar ideal holatda bo'lgan Brus Erator, narxi 230 dollar. Jaki to'g'richokimiz holati yaxshi emas, lekin ishlashga tayyor. Narxi 180 dollar. Avtomat to'g'richok. Sunsir S4 yangi коробка, narxi 260 dollar. 3 yil kafolat, доставка bepul buni ham. Sunseer R5 da avtomat to'g'ri overlock, narxi $350. Yangi коробка si $580. Arzonchiroq avtomat overlock so'rayotganlar uchun yaxshi, qulay, kafolatlari bor overlock. Sunseer R1 holatlari o'ta ideal holatda, ko'rishlaringizga qirilgan shilingan joylari yo'q. Narxi $280. Оборот i 6,5 gacha chiqadi. Sunseer Y1 overlock, narxi $360, yangi коробка, 3 yil kafolat. Sunseer R5 overlockimiz, avtomat overlock, $580. Sunseer tugmamiz, avtomat tugma, narxi $780. Bu yerda Jaki overlocklarimiz bor, holatlar ideal holatda. Narxi, Jaki overlock yaxshi holatda, ideal holatda. Narxi $170, 1 yil kafolati bilan. Mayt motor qulog'ida заводской. Bu tikishlari bemalol ko'rishlar mumkin mana. Choklarini. Jaki avtomat overlock, narxi $420, yangi коробка. Jaki to'g'richak, narxi $290, yangi коробка. Birtex to'g'richak $210, yangi коробка. Makim to'g'richak, yangi коробка, $200. Bu yerda Jack 5 pli overlockimiz bor, holati ideal holatda, narxi $220. Bu Y4 modellar bilan bir xil. Jackie распашонка miz, arzonchiroq распашонка qidirayotganlar uchun o'ta zo'r variant. Narxi $170. GMC overlockimiz, narxi $200, holati yaxshi. Jack A4imiz, narxi $250, holati o'rtacha. Bu yerda yana yangi коробка to'rchaklarimiz bor. $200, $200. Ha, bu ben mashinamiz $1200. Bizda Andijon bo'ylab доставка miz mutlaqo bepul. Qolgan viloyatlarga kelishilgan holatda pochta qilib berib yuboramiz. Vodiy bo'ylab o'zimiz olib borib o'rnatib beramiz. Toshkentdan iyag'iga pochta qilib berib yuboramiz. Pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Manzilimiz Andijon, HBK Marjon Tekstil ro'parasida, 222 Damas yo'lida. Mo'ljal Marjon Tekstil.